Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. O'tgan hafta va'da qilganimizdek bugun Erkin Vohidov qalamiga mansub Istanbul fojiasi yoxud xazon yaprog'i she'riy dramasini sizlarga o'qib berishni va'da qilgandik va biz bu dramani o'qishga hozirlik jarayonini tugatdik deb o'ylayman va o'qishni boshlaymiz. Voqeada asosiy qahramonlar 3ta. Bular Jalol, bu kolxoz raisi 64 yoshda, Saodat Jalolning ayoli 60 yoshda, Iskandar bu Jalolning ukasi, u ham 60 yoshda. O'sha paytdagi Beruniy sayohat kemasi Istanbul bo'g'oziga yetib keldi. U yerdan bizni O'zbekistondagi sayyohlar Istanbulni sayohat qilish uchun shaharga kelib tushdi, Istanbul shahriga va Istanbul bandargohidan Kapalı Çarşı degan bir joy bor, u yerga yetib kelishdi. Va mana shu paytda men bu kirish qismini o'qib o'tirmayapman, birdan voqealarga o'tmoqchiman. O'shaning uchun qisqagina qilib voqeani boshlaymiz. Xullas sayyohlar tasavvuringizda shu qolsin. U sayyohlarning ichida Jalol va uning ayoli suhbatlashyapti. Boshlaymiz. Jalol. Senga aytdim-a, uzoq yo'lda baland poshna tufli kiyma deb. O'lar deding. Angliston, Farangistonga shippak kiyib boramanmi? U yurtdagilar nima deydi deb gapimga quloq solmading. Saodatning oyog'ini ko'rib, "Vay vay, sho'rlik. Tovoning go'sh bo'lib qopti." Sumkadan yot paxta olib, xotinining oyog'ini muolaja qiladi. Saodat: "Qariganda sayohatga chiqmay men olay. Uyginamda jujoqlarimni bag'rimga bosib, televizor ko'rib yotsam bo'lmasmidi?" Jalol: "Bunday safar hammaga ham nasib bo'lmaydi. Shuncha yurtni ko'rding. Ko'pam, noshukr bo'lmang. Daniyadan yo'lga chiqib, yarim dunyoni kezib, mana Turkiyaga keldik." Keyin shoirona qilib, "Parivash" deb qo'ydi. "Nozaninim, sarqomatim. Oyog'ingizga butun boshli Yevropani payondoz qildik. Ushalmagan yana qanday orzularingiz bor, ayting." Saodat: "Bittigina orzuim eson-omon uyimga yetib olsam bo'ldi. Endi ikki dunyoda sayohatni orzu qilmayman. Bo'larim bo'ldi. Hammasidan chayqalishi yomon bo'larkan. Har gal to'lqin qarsillatib kelib urganda, endi o'ldim deyman. Bay bay, kema jonivor arg'imchoqday uchadi ya." Jalol: "Yoshlik paytingda halinchakka to'ymay qolgan bo'lsang mabodo. Maza qilib uchib olding." Saodat: "Ichak chavog'im naq teskari bo'lib ketdi. Boshim og'riy boshladi." Mana shu payt sumkali sayyoh hovliqib kirib keladi. "Ya, nima qilib o'tiribsizlar? Axir bozor qizigandan qizib yotibdi. Jondan boshqa hamma narsa bor ekan. Yanga, sizga nima kerak? Yuring." Jalol: "Bizga jon kerak." Saodat Jalolga qarab: "Komiljonim yaponski magnitofon deb ko'p yalingan edi. Boring, oling dadasi. Men shu yerda o'ltiraman." Sumkali sayyoh bosh barmog'ini ko'rsatib shunday dedi: "Bundoqlari bor. Yuring, o'zim ko'rsataman. Ovora bo'lmang. Bir kamim shu uzoq yurtdan. Keling, qo'ying." Sumkali sayyoh: "Bilganingizni qiling." Chiqadi, keyin sukut saqlanadi. Jalol: "Xotin, nega jim bo'lib qolding?" Saodat: "Dadasi?" "Ha. Ertalabdan beri ko'nglimda bir xiralik bor."
sog'inchdan, darmonsizlikdan. Undan emas. Hali sizga aytay dedim u yuragingiz g'ash bo'lmasin deb indamadim. Xo'sh, nima gap? Nonushtadan keyin anovi Ayo Sofiya masjidiga bordik, to'g'rimi? Xo'sh. Shunda bir turk bizga juda uzoq tikilib qoldi. Nima bo'pti? Men cho'chidim. Afti bir xunik basharasi to'la chandiq qora bilashdi. Hassa tutgan. Siz unga hech qaramadingiz. U ko'zini olgani yo'q. Qarasa nima? Bir anqovdir. Biz ularga, ular bizlarga anqayadi. Qo'sh tomosha. Tomosha bo'lsa go'rga edi, ertalabdan beri ketmaydi. Muzeyda ham, sultonlarning saroyida ham u ergashib yurdi. Bir payt kelganda qaradim u yuragim bir shuvullab ketdi. U ko'zini olib qochdi. Vahima qilma. Har narsadan cho'chib, vosvos bo'lib qolibsan. Sumkali sayyoh yana paydo bo'ladi. Charm kamzul oldim, qalay yarashibdimi? Saodat, yarashibdi binoyidek. Jalol o'zicha. To'qimdikkina. Sumkali sayyohga. Omadingiz kelibdi-da. Kelganda qandoq, biz tomonda bunaqasi bo'lmaydi. Jalol kesatib, yashang. Sumkali sayyoh soatiga qarab, bir soatdan ko'proq vaqt bor. Bozorga kirib ketadi. Jalol, yoshlar. Matoh desa, o'zlarini tomdan tashlaydi. Na andisha, na g'urur, na istihola bor. Ana uning ikki ko'zi magazinlarda. Biror narsa yarq etsa bas sho'ng'ib ketadi. Ko'rsichqonga ko'zi tushgan qirg'iga o'xshab. Dakki bersam men bu yerga Napoleonning mozorini ko'raman deb kelgan emasman, deb aytadi. Uyati yo'q. Nima qilsin? Yosh. Kingiz keladi dedi. Yoshligingizda o'zingizni ham juda bashang kiyinardingiz. Oq kitelshim, oq kepka, oq brezent tufli. Tuflini biz paroshok bilan oqlardik. Nima bo'lsa ham durust dedi o'sha kiyimlar. Ham arzon edi. Topish qiyin emasdi. Saodat. Juvonlar ham hozirgidek kiyinmas edi. Uzun ko'ylak, uzun lozim. Yeng bu yergacha. Barmoq uchini ko'rsatadi. Jalol. Durrachani aytmaysanmi? Uzoqdan ko'rib yuragimiz dukkillardi. Saodat xo, Jalol. Hammaga emas. Sen boshqacha eding. Go'zal, ko'zlaring jodu. Men qishloqda 2 yilcha bo'lmadim xolos. 2 yilda koptok o'ynab yurgan qizaloq ofatijon. Sarqomat bo'lib qolibsan. Saodat. Farg'onadan siz ham boshqa bo'lib kelgansiz, dadasi. Hoy dadasi. Ha? Saodat qo'li bilan ko'rsatib, ana kelyapti. Cho'chib tisariladi. O'sha odam. Qo'rqayapman, keti qolaylik. Jalol. Qani? Nega cho'chiysan, a? Saodat. Ana. Qora sharpa daraxt panasida to'xtaydi. Jalol sharpaga qarab. Ey! Sen kimsan? Sharpa jim. Gado misan, qalandar misan? Sharpa jim. Berroq kel, hoy. Saoda chaqirman ketsin, daf bo'lsin. Jalol. Dil biliyor musun, kardeş? Sharpa jim. Demak, turkmasan, arab misan, yo hindu, yo eroniy misan?
Notanish odam sukutdan so'ng panada turgancha: "Hamma millatni nomini aytding, ammo ne uchun o'zbekmisan?" deb so'rashga tiling bormadi. "Men o'zbekman." Jalol: "Yo al-Hazar." Notanish odam: "Nega hayron bo'lasizlar? Yo chet ellarda o'zbeklarning borligini bilmasmidingiz? Cho'chimangiz. Men xoin yo josus emasman. Men bir xazon yaprog'iman. Taqdir shamoli o'z bog'imdan yiroqlarga uchirib ketgan." Jalol: "Shor peshona ekansan-u, gaping rost bo'lsa panadan chiq." Saoda cho'chidi: "Yo'q dadasi, qo'ying, chaqirmang. Turqi sovuq ko'rinadi. Juda qo'rqaman. Kim biladi bu inson kim, murodi nima? Yuring ketdik jon dadasi. Safarimizning oxirida ko'rgulikka uchrab qolmaylik. Begona yurt." Jalol Saodatga: "Jim tur." Notanish odam: "Tezroq ketay. Mabodo ona yurtdan bir kaft tuproq keltirmadingmi?" Jalol: "Tuproq yo'g'u, u tuproqda bitgan mayiz bor." Sumkadan bir xaltachada olib uzatadi. "Berroq kel, ol hayiqma, notanish odam." Notanish odam panadan chiqib yaqin keladi. U plashda, yuzi chandiq. Qo'lida hassa, sochlari oppoq. Jalolning qo'lidan xaltachani olib ochadi. Bir dona mayizni og'ziga solib uzoq tamshanadi. "Shukr. Shukr, yurtim nafasini tuygandek bo'ldim. Qulluq yurtdosh, ming tashakkur. Taqdir hamisha nasibangni butun qilsin." Jalol: "O'zingni tanit, kimsan? Qachon bu yoqlarga kelib qolgansan?" "Sharpajim." "Gapirsang-chi, qayerliksan? O'zbekistonda biror kiming bormi? Aytsang balki tanirman." Notanish odam: "Hech qayerda hech kimim yo'q. Qismat dashtida bir shorakman. Yumaloq xas qurigan jismim. Zamonlarning quyunida mangu sargardon vatani yo'q. Elati yo'q bir benavoman. Bu dunyoga qachon keldim, esimda ham yo'q. Ba misol dunyo borki men borman. Shuncha uzoq bo'ldi bu g'urbatkash umrim. Omendan hech narsa so'rama." "Qo'y." Jalol: "Ey jabrdiyda. Ne baloli qismat seni bu kunga soldi. El oldida yuzing shuvut bo'lsa uni ayt. Haqiqatda agar josus xoin bo'lmasang, o'zga neki gunoh bo'lsa uning afvi bor. Mard bir o'lar, nomard yuz. Ha, egilgan boshni qilich kesmas degan gap bor. Qolgan umringni ayriliqning azobida o'tkazma yurtdosh. Tortinma, ayt, yurtga qaytmoq niyating bo'lsa men qo'limdan kelganicha yordam berayin. O'z yurtimda men kichkina odam emasman." Notanish odam: "40 yil ilgari o'lganman. Qarag'ayzor o'rmon ichida ko'milganman. Ro'parangda turgan arvohim. Saodat, bu ne dahshat? Tush ko'ryapman. Yo'q, bu o'ng emas. Qo'rqinchli tush." Jalol: "Berroq kel, nega qo'rqasan?" "Qayerdadir ko'rgandekman. Yo'q, eslolmadim. Mabodo sen biz tomonda. Eski Qo'shtepa, yangi nomi Engels. Unda bo'lmaganmisan?"
notanish odam cho'chib tushdi. Yaqin kelib bir jalolga, bir saodatga tikiladi. Hayajonga tushadi. Bo'lmaganman, yo'q, nari ketadi. Jalol, o'zingni yashirma, to'kay berkinib kun ko'rmoq mumkin. Notanish odam o'zicha. Qanday tasodif? Zamon, makon deb atalgan poyonsizlikda. Qit'alar va yillar osha bundoq uchrashuv. Jalolga, qo'y so'rama. Surishtirma, nima qilasan, foydasi yo'q. Jalol, mayli yurtdosh, o'zing bilasan. Biror nafim tegarmikin deb o'ylagandim. Aftoda hol ko'rinasan. Saodat. Yorug' dunyoda qancha baxtsiz odamlar bor. Jalol yonidan pul chiqarib uzatadi. Mana buni ol. Bir kuningga yaratarsan. Notanish odam, yo'q. Kerak emas. Kambag'alman, lekin gado bo'lganimcha yo'q. Mana shu payt fotoapparatli sayyoh kirib keladi. Fotoapparatli sayyoh: "Jalol aka, yanga, qani bu yerga turing. Abadiyat uchun bitta kadr qilamiz." Fotoapparatni to'g'irlaydi, notanish odam ketadi. Sayyoh 1-2 suratga oladi. Ana bo'ldi. Bosh barmog'ini ko'rsatadi. Mana bundoq rasm chiqadi. Notanish odam ketgan tomonga qarab qo'yadi va ketadi. Jalol atrofga qarab: "Qochirib yubordi-ya," deydi. Saodat: "Sho'rlik bevatan. Qo'ying, mayli, bir hisobga ketgani yaxshi. Dard hasrati qurib ketsin, ko'nglimni esdi." Jalol: "Hayotimda bir savob ish qilay deb edim. Vatanidan judo bo'lgan bechora ekan. Bir yordamim tegib qolsa yomon bo'lmasdi." Saodat: "Lekin o'zi istamasa nima qilasiz? Uni topish kerak. Qanday qilib topasiz?" Ana o'zi keldi. Notanish odam kirib keladi. "Yana keldim. O'zimni tanitmoqchi emas edim, lekin o'ylasam keyin armon bo'lar ekan. Mayli, aytaman. Lekin bitta shartim. Gap shu yerda qoladi. Na bir joyda, na vatanda biror kimsaga men to'g'rimda so'zlamaysiz." Sukut. "Endi eshiting. Qo'shtepaning guzarida bir tut bor edi. 100 yillik tut." Jalol saodatga: "Aytdim-ku, uni ko'rganman." Notanish odam davom etadi: "O'sha tutdan sal narroqda eski hovlida usta Ahmad yashar edi." Jalol: "U mening otam, bilarmiding?" Notanish odam: "Ha. Urushning 1-chi yili halok bo'lgan edi." "To'g'ri. Ayt, kimsan o'zing?" Notanish odam: "Sen o'shanda endigina uylangan eding. Jonon kelin saodatni..." Saodat cho'chib ketadi. Bag'ringa bosib: "Yotganingda sahar payti qora xat keldi. Jalol va Saodat lol." Shunda hali 18ga to'lib to'lmagan, ne sababdir uydan kelib qolgan Iskandar ukang keldi. Ostonada turganicha yig'lab onasiga vido aytib urushga ketdi. Shu bo'yicha qaytgani yo'q. Jalol: "Ukam Iskandar Nogurtda halok bo'ldi." Notanish odam: "Afsus." Jalol: "Ming afsus. U mart edi." Notanish odam: Afsus shuki u o'lmay qoldi." Jalol: Yo'q. Nahotki." Notanish odam:
Men bo'laman o'sha Iskandar. Menman. Saodat qichqirib yubordi. Jalol bo'lsa, yolg'on. Yolg'on, sen u emassan, Iskandar o'lgan. Mening ukam vatan uchun jonini berib, yer qarida yotibdi. Sen arvohni tinch qo'y. Notanish odam. Tanimading. Yo, tanishni istamading. Sen qahramonning akasisan, shunisi ma'qul. Qabih chindan ko'ra ezgu yolg'on yaxshiroq. Sen aytgancha bo'lsin. Gapim yolg'on, afsona. Hech cho'chima. Shaningga dog' tushurmayman. Yo'q, men o'lganman. O'lganimcha qolaman, ammo bir o'tinchim, onam tirik bormi, shuni ayt. Ayt, yashirma. O'zimni fosh qilmayman, ishon. Faqat onam o'lgan bo'lsa, aza ochaman, yig'lab-yig'lab yuragimni yozaman. Xolos. Agar tirik bo'lsa, sendan bitta iltimos. Jigarlik qil. Ukang ado eta olmagan vasiyatni sen bajargin. Qo'ynidan tumor oladi. Mana bu tumor. Meni jangga kuzatarkan onam bechora shuni taqib bergan edi. Aytgan ediki, sen kenjamsan, jangdan omon qaytasan. Axir meni go'rga qo'yadigan o'zingsan, bolam. Bolam, sening didoringni ko'rmagunimcha to qiyomat ilhaq bo'lib yotaman. Balki bo'yningdagi tumor emas, onang yuragi. Tilagim ham vasiyatim shuki, sen qaytgach, qachon vaqti qazo etib dunyodan o'tsam, shu tumorni o'zing boshim ostiga qo'ygin. Sukut. Onaginam, yuraging-ku meni asradi. Men sutingni oqlolmadim. Beomon qismat bolangni o'z vatanidan benasib qildi. Jalolga qarab gapiradi. Agar onam tirik bo'lsa, jigarim endi mana tumor, vasiyatni o'zing ado et. Saodat devorga suyangancha, Jalol boshini ushlab tebranganicha lol. O'rtaga yana sukut tushadi. Demak, onam o'lgan. Meni kuta-kuta u ilhaqlikda ado bo'lgan. Kechir onajon, kechir meni, kechir. Men odammanmi? Egasi yo'q. Sanqib yurgan bir qari itman, benavoman, bedavoman. Ketadi. Iskandar, to'xta. Jalol Iskandarning orqasidan chaqiradi. Ikkinchi manzara. Karvonsaroy mayxonasi. Sahna ichkarisida 2-3-4 kishilik yasatallik stollar. Mayxonaning o'ng tomonida sahna, lekin u bizga ko'rinmaydi. Stollarda bizga tanish sayyohlar. 4 ayol bir stol atrofida. Saodat ham ularning orasida. Hammaning ko'zi sahna tomonda. Musiqa yangrab turibdi. Raqqosa va cholg'uchilarning soyasi devorda akslanadi. Sahna oldida 3 kishilik stol atrofida Jalol va Iskandar. Sahna orqasi qorong'ulashib, biz faqat Jalol va Iskandarni ko'ramiz. Jalol. Bu dunyoda judolikning turfa xili bor. Birov yordan ayriladi, birov diyordan. Yo'qotishlar ichida eng mushkul, eng dahshat bu o'zlikni yo'qotmoqdir. Eh, sen Iskandar, sen o'zingni yo'qotibsan. Qanday ko'rgulik? Iskandar. Gunohim shu. Tirik qoldim, ming pushaymonman. Aybing tirik qolganing emas. Tirik o'lganim. Jalol. El yurt mayli, qarindosh urug'lar mayli. Onangni hech xayolingga keltirmading.
İskender qayg'u ichida bosh tebratib o'tiradi. Sendan keyin 3 oy o'tmay men ham jo'nadim. Grodnoda yaralandim. Tuzalib chiqib Elbachaga bordim. Umr bor ekan qaytdim. O'sha kunni unutmayman. Onam bechora tuttagida kir yumoqda ekan. Ko'rdi-yu, "Bolam, bolam" deb yelkamga osilgancha yig'layverdi. Sovun yuqi qo'llari bilan yuzlarimni, boshlarimni silab yig'ladi. "Nega o'zing qaytding, bolam? Ukaginangni qayerlarga tashlab kelding?" deb faryod chekdi. Keyin bilsam, sendan qoraxat kelgan ekan. Xat yonida komandiring Danilov yozgan maktub ham bor ekan. "Ona, farzanding bilan iftixor qil" deb yozibdi. "O'g'ling qahramon." Sukut. Yillar o'tdi. 64 ning bahori edi. Moskvada veteranlar anjumanida bir polkovnik menga uzoq tikilib qoldi. Biz tanishdik, qaraki, u o'sha Danilov ekan. Meni senga o'xshatibdi, quchoqlab oldi. Novgorodga birga bordik. Qabringni topdik. Qabring dedi, meni kechir. O'zga ne deyin? Qorong'ulik cho'kadi. O'rmondagi yalanglik. Danilov va Jalol lavha yonida. Danilovning ovozi. 43-yil. 7-sentyabr edi. Bizning rota olov seli ichida qolib, bu yerda yov hujumini qaytarar edi. Biz oz qoldik, lekin yovga taslim bo'lmadik. Iskandaring shunqor edi. U yakka o'zi 4 ta tankni yondirdi-yu, 5-siga qo'lidagi granata bilan tashlandi. Ko'z oldimda tank va inson ro'baro keldi. Bamisol ertaklarda yovuz maxluqqa, qora devga ko'krak tutib tik hamla qilgan pahlavondek edi o'sha damda Iskandar. Lekin afsus, ertakdagi kabi bo'lmadi. Vahshiy kuchni yenga olmadi mardlik, adolat. Ko'z oldimda tank do'stimni. Dahshat. Dahshat. Sukut. Biz birodar tutingandik. Bilagimizni kesib, qonni qonga qo'shib olgandik. Do'stim endi mening diyorimda. Qabring ustida qarag'aylar alla aytib tebranmoqdalar. Qorong'ulik. So'ng yana karvon saroy. Jalol va yig'layotgan Iskandar. Jalol. O'sha yerning tuprog'idan bir kaft keltirib, men jasorat maydonida qabr yasadim. U qabrda yil 12 oy navbahorning chechaklari alvon alvon bo'lib yotadi. May kelganda g'alaba kun galstuk taqqan pionerlar u maydonda safga tizilib, qurbon bo'lgan askarlarning ruhi oldida qasamiyatlar qilishadi. Iskandar. Yetar bas. Ado bo'lgan yuragimni qaytadan ezma. Yolg'on shuhrat sharif qilgan ismimga la'nat. O'sha jangda tank ostida majaqlanmasdan tasodifan tirik qolgan jismimga la'nat. Qani edi? Haqiqatdan men o'lgan bo'lsam, qani chindan unib yotsa qabrimda gullar, qani edi halok bo'lgan do'stlarim kabi mangu sukut og'ushida rohatda yotsam, odam nasli azal abad o'limdan qo'rqar. Nechun? Nechun? Axir o'lim oliy ma'sudlik.
bor vujudning jonu ruhning osudaligi, ammo bu baxt mendan doim doim yuzini burdi. Endi kimman? Na o'lik, na tirik bir vujud, ko'zi ochiq qadam tashlab yurgan qabrman. Shunday qilib o'sha kuni men omon qoldim. Chuqurlikka qulab men o'qishdan ketibman. Bir mahal ko'z ochsam, ikki bahaybat nemis avtomatni to'g'ri qilib qarab turibdi. Qismat ekan asoratning achchiq alami. Chidab bo'lmas qiynoqlari boshlandi. Inson guldan nozik, inson vaqti kelsa temirdan mustahkamroq bo'lar ekan. O'shanda bildim. Istirobdan odam o'lsa men olar. O'sha yillar dahshatini so'zlamoq uchun yillar kerak. Yillar. Xullas, bir kun yarim kechada 7 asr maslahatni bir joyga qo'yib, poylovchini gumdan qildik. O'rmonga qochdik. O'sha damdan vaqt sezgisi yo'qoldi. Qancha yurganimni, yugurganimni bilmayman. Tasavvurimda es-hushimdan judo bo'lib, to bugungacha yuguraman, yuguraman, hech to'xtamayman. Kimdan qochib bormoqdaman, qayga qochaman? Menga sira ayon emas. Hayot bamisli qop-qorong'u o'rmon. Hatto tushlarimda ham to'da-to'da itlar meni quvlaydi. Ko'zim ochsam, xullas ko'zim ochsam, bir kulbada yotibman. Oqsoch nemis kampir boshim uzra o'ltirar edi. U o'rmondan behush holda topibdi meni. May ichadi va Jalolning qadahiga qarab: "Ichmayapsan?" Jalol: "Jigar chatoq." Iskandar: "Sen ham qaribsan. Namoz o'qiysanmi?" Jalol miyig'ida kulib qo'yadi va bosh tebratib yo'q ishorasini qiladi. "Senchi?" "Jon" deb o'qirdim. "Lekin menda e'tiqod yo'q. U dunyoga ham, bu dunyoga ham." Jalol: "Ishonchsiz yashash ko'rgulik. Har yurakka bitta tayanch nuqta zarurat. Busiz odam odam emas, bo'shliq bo'ladi." Iskandar: "Menga qolsa e'tiqodsiz yashashdan ko'ra Changalzorning yarim vahshiy qabilasidek ilongami, to'ng'izgami sig'ingan yaxshi. Mening xasta jonimga ham bir aso kerak. Ammo qani o'sha iymon, o'sha e'tiqod? Zamon barcha xudolarni arshdan qulatdi. Savob, gunoh barbod bo'ldi. U dunyodagi so'roqlardan qo'rqadigan odam qolmadi. Men sargardon hayotimda nimani ko'rdim? Hamma yerda iymonsizlik, fahsh va qabohat, tubanlik bor, al-hazar yo'q. Biz nafas olgan shu havoga to'lib ketdi yolg'on sadolar. Tuman, xillik to'lqinlarida tongdan tonggacha miyamizni aldoq bilan to'ldirmoqdalar. Faqat bir gap: biz yaxshimiz, boshqalar yomon. Biz yaxshimiz, boshqalar yomon. Yana shu gap: biz yaxshimiz, boshqalar yomon." Jalol: "Shuning uchun odamzodga ikkita quloq, bitta aql tarozisi berib qo'yilgan. Ikki yonga quloq solib, bir mezon bilan o'lchab o'zing xulosa qil. Haqiqatni top." Iskandar: "Haqiqat yo'q. Bo'lgan emas, dunyoda faqat manfaat bor.
manfaat deb atalgan cho'pon odamzotni poda qilib haydab yuribdi. Jalol. Ha, shubhasiz. Sen tanlagan dunyoda shundoq. Men tanlagan dunyo. Iskandar davom etadi. Menda tanlash huquqi bormi edi? Sargashta jon uchun dunyo bir, ummonlar bir, sahrolar bir, daryolar ham bir. Odamzod boshidagi savdolar ham bir. Dunyo ikki bo'lsa sarhad bormi o'rtada? Bormi, Jalol? Ha, sarhad bor. U odamlar qalbidan o'tgan. Bas, o'zingni soddalikka solma. Sen u men faqat ikki odam emas, ikki olammiz. Iskandar, bir ota-yu bir onaning ikki farzandi. O'rtasida demak endi tubsiz jarlik bor. Qani ayt, men qaysi olam, qaysi jamiyat, qaysi vatan odamiman? Ajrim qilib ber. Meni o'zbek ona tug'ib alla aytdi-yu, nemis ona olib chiqdi ajal domida. Bir olamda ko'z ochdim u boshqa olamda umrim o'tdi, endi qaysi dunyo nomidan so'zlamog'im kerak, menga tushuntirib qo'y. Sarmoyadorman. O'shal ikkinchi onam ukasiga kuyov bo'ldi. Va undan meros Düsseldorfning bankasida sarmoya qoldi. Vaqt bo'ldiki 10 ming aqcham 100 mingga bordi. Vaqt bo'ldiki bir do'koncha tebratdim xolos. Yo'qsilman. Endi mendan yo'qsil odam yo'q. Ko'zim xira, darmonsizman, tashlandiq zotman. Xotin boshqa erga tekkan. O'g'il uylangan, bu o'rmonda quyonlardek urchib, ko'payib quyonlardek tanimaymiz bir-birimizni. Mana mening tarjimoyi holim, ayt endi, qaysi dunyo ro'yxatiga qo'shasan meni? Jalol. Bu holatni ajrim qilmoq mening ishim emas. Yurtga qaytsang, tegishli joy ajrim qiladi. Faqatgina maslahatim, hech bir narsani berkitmay ayt. Ular hammasini biladi. Iskandar. Qaysi aybim uchun so'roq berishim kerak? Tank majaqlab ketmagani uchunmi yoki arosatda omon qolgan boshim uchunmi? Men fashistga askar bo'lib jangga kirdimmi? O'z yurtimga o'q otdimmi, tuhmat qildimmi? Jigar bo'lib yuragimni sen tushunmasang, meni kim ham tushunardi? Shafqat qilardi. Jalol. Yoshlikda ham sen o'lguday jizzak eding. Qaribsan, bu odatdan xalos bo'lmabsan. Seni oldu degan edik, mayli olmabsan, lekin aybim nima desang hayrat qilaman. 40 yil yurtga qadam qo'ymay benomi nishon yurganingni o'zing gunoh sanamaysanmi, gunoh demaysanmi? Sen so'roqdan qo'rqma uka, vijdoningdan qo'rq. Iskandar, vijdon? Vijdon? O'sha vijdon bormi o'zingda? Ba'zan meni o'ylaganda qiynalmaysanmi? Qabrimdagi sovuq toshga qo'ling tekkan payt barmoqlaring kuymaydimi? Yoki ko'zingdan yoshing oqsa yonoqlaring lovullamasmi? Ko'rib turib sen baxtimni tortib olding, ha? Ko'zlaringni olib qochma, menga tik qara. Agar senda vijdon bo'lsa bundoq qilmasding. Indamaysan? Yo'q. Sen yodgorlik qo'ymading menga. Gunohingni ko'mib
marmar tosh bostirgansan. Meni ko'rish senga aka qanchalar og'ir. Jalol, menga nima davoying bor? Iskandar. Ha, bilmaysan-a. Qorajarning yoqasida. Pasqamlik joyda aka-uka nima uchun mushtlashgan edik? 17 da edim, senchi 21 da. Meni rosa do'pposlading. O'shanda uyga engil boshim qop-qora qon bo'lib qaytdim-u. Onamga churq etganim yo'q. Jalol, shuncha yil o'tib hali eslab yuribsanmi? U gaplarni qo'y. Iskandar. Urganingni unutardim, lekin qalbimga xanjar sanchding sen. Jigarim qandoq unutay? Menku uni jonimdan ham yaxshi ko'rardim. Bila turib saodatni yo'ldan urding-a? Jalol. Yo'q, men yo'ldan urganim yo'q, u o'zi sevdi. Iskandar. Yolg'onni qo'y. Yolg'onni qo'y, u nur kabi pokiza edi. Meni yaxshi ko'rardi, uchrashardik. Bizlar xuddi qush kabi o'tar edik. Sen iblis qirg'iy bo'lib changal solding, g'unchani uzding. Jalol. Yaxshi ko'rib qoldim uni, jonimdan ortiq sevib qoldim, nima qilay? Iskandar. Bu gap ham yolg'on. Sen chiranchoq manman eding. Eng go'zal qizni qo'lga olib do'stlaringga maqtanib yurding. Bilardingki men ishqida devona edim, she'rlar yozib yurar edim. Ko'rganda titrab, vujudimda sirli otash gurullar edi. Majnunligim ayon edi butun qishloqqa. Senchi? Uni holi topib panaga tortding. Sevmagansan. Saodat ham sevmagan seni. Hech sevishi mumkin emas. Sen zo'ravonsan. U meniki daxir. Jalol, sen bola eding. O'g'il bola 17 da bola bo'ladi. Qizni esa erga bersang ona bo'ladi. U munosib emas edi senga, gapirma. Iskandar, bolamidim. Ko'ngillilar safiga turib jangga ketgan, qahramonlik qilgan Iskandar bolamidi? Uning shonu shuhrati bilan sen kekirib yuribsan-ku hozir. Bas qil. Quloq sol. Bas qilmayman. Sen bilmaysan, men o'shanda jangga ketarkan yuragimga alam o'tin solib ketganman. O'sha o'tni tig' uchida olib o'tganman. Shu o't bilan tikka bordim. Nayzabozlikka, yonayotgan binolarga o'zimni urdim. Qahramonlik qidirmadim, o'lim qidirdim. Lekin afsus. Ajal degan it ekan asli. Qochsang quvar ekan, quvsang qochar ekan. Sukut. Sen uylangan kun yodimdan sira chiqmaydi. Mehmonlarni kutib oldim shirin so'z bilan. Kulib yurib choy tashidim. Lekin yuragim xongrab yig'lardi. Oho, bilarmisan, to'ying menga aza bo'ldi. Yor Marsiya, o'sha kuni birinchi bor ichdim, mast bo'lib raqsga tushdim. Hamma yayrab qarsak chalardi. Men bamisli qush qanotin yozib havoda charx urgandek alpon talpon aylanardim. So'ng panada peshonamni devorga urib, ovozimni chiqarmasdan dod deb yig'ladim o'sha kecha. O'sha kecha qishloqdan bosh olib ketganman. Jalol gapida davom etadi. 40 yil o'tdi.
o gaplarni unut qaradik. 5 farzanddan 12 ta nabiramiz bor. Zamon boshqa va zamonning dardlari boshqa. Dunyo qalqib turgan bir payt. Ahli olamning buyuk dardi qarshisida sening gaplaring juda mayda ko'rinadi. Juda bachkana. Iskandar zaharxandalik bilan. Safsataga ammo g'oyat usta bo'libsan. Jahon dardi, olam shumul gaplar, zamona qalqib turgan zamin dardi, kattakon dardu bitta qalbning azoblari demakki mayda, juda go'zal, tantanavor, soxta falsafa. Jalol. Afsus, afsus. Yuragingda to'la kin ekan. Bizni ko'rib suyunarsan deb o'ylagandim. Nahot senda zarracha ham mehr qolmagan. Nahot shuncha yil so'ngida boshqa gaping yo'q. Iskandar, tasavvur qil. Tasavvur qil, barmog'ingga zirabcha kirsa. Og'rig'iga 40 kunchi deb yurarmiding? 40 yil mening yuragimda zirabcha yotdi. Senga uni aytmay avval nimani aytay? O dünyayı bu dünya bil. Kolum. Kolum yakında. Celal. O dünyada körgenimde meyligeydi. Cigarımını taptım kude pursam olup ben. Benim ukam olgen eken. İskender. O'zing o'ldirding. Ko'zlaringni katta ochib qara. Qo'ling qon. Meni vatangado qilding. Jalol. Vatan so'zni tilingga olma. Sen vatanga begona odam. Ayb o'zingda. Bu gaplarning bari bahona. Iskandar. Tani boshqa dard bilmaydi. Mabodo agar boshimga bu kunlar tushib yurtdan ketmasam, men o'zimni qarajariga tashlab olardim. Qanday chiday? Sevgan yorim, tunlar tushimda og'ushimda bo'lgan yorim qayliq bo'libmas. Ostonamdan kelinoyim bo'lib kirdi ya. Ay. Men yana o'sha uyda yayrab yurayman. Qaytmading deb ta'na qilma. Xonadoningga o't qo'ymadim. Shunga suyun. O't qo'yarmiding? O'z tug'ilgan uyinga ya qanday razolat. Nega seni ko'rdim? Seni topgandan ko'ra vatan uchun qurbon bo'lgan ukamga yig'lab, pok ruhini yodlab o'tsam bo'lmasmi edi? Bu yerlarga nega keldim? Ukam qon to'kkan aziz yerni ko'zga surtsam bo'lmasmi edi? Qahramon deb senga yodgor tiklab edim. Iskandar. Tirigimni xorlab urib qilding-ku abgor o'ligimni e'zozlading. Tashakkur ming bor. Sen bularning barchasini ukangga mehring, pok ruhiga hurmatingdan qilgan emassan. Senda mehr bormi? Yuksak xayollar bormi? Yo'q. Dilingda faqatgina hisob-kitob bor. Yodgorlikni menga emas, sen o'zing uchun, o'z obro'ying, o'z martabang uchun tiklading. O'sha marmar Iskandarga xotira emas, sening yolg'on shukratinga poydevor bo'ldi. Ayt, ko'zimga qarab turib, to'g'risini ayt. Mening yurtga qaytishimni istarmiding? Yo'q. Chunki qaytsam, poydevoring qulab tushadi. Jalol, tilingni tiy.
meni tahqir qilmoqqa hatto boshda tug'i borlarning ham haq huquqi yo'q. Men obro'ni sening qabring ustidan emas, o'z mehnatim evaziga topganman. Bekor aytibsan, dedi Iskandar. Sen mehnatga emas, gapga juda ustasan. Yoshligingdan yengil yashab, yengil yurgansan. Jalol, ey nodon. 40 yil ichida bir odam emas, olam axir boshqa bo'ldi, tushun. Iskandar, sen esa o'shasan. Balam parvoz gaplaring ham, g'odda ishing ham mug'ambursan. Mendan bir gap yashirmoqdasan. Ikki marta savol berdim. Javobing mujmal. Onam bormi, tirikmi yo o'lganmi, rost ayt. Qo'rqma, tirik bo'lsa yurtga chopib ketmayman. Sen u yuksak arshingda bo'l. Zabon etmayman. Bilasan-ku, ul darboza menga berk, faqat ayt. Faqat ayt. Ezilib ado bo'ldi yuragim. Onam bormi? Tirikmi yo o'lganmi, rost ayt. Jalol. Tirik. Onang tirik. Ezilma deb aytmadim xolos. Bu yil 85 ga bordi. Sening dog'ingda soya bo'lib qoldi onang. To shu kungacha o'lganingga ishonmaydi. Har kun bechora qabristonga borib sening noming o'yilgan marmar toshga dardlarini aytib keladi. Iskandar peshonasiga ura boshladi. Mendan baxtsiz bu dunyoda bir zot bormikin? Seni unda ilhaq qilib, bunda men ilhaq. Gunohkorman, kechir. Gunohkorman, kechir, ona. Nomardlik qildim. Iskandar yig'laydi. Ona, onajonim, meni sendan judo qildilar. O'rtamizda buyuk jarlik paydo qildilar. Vatanimga sussam bir kun, uchsam bir soat, lekin o'sha jarlikdan men o'ta olmasman. Bu dunyoda dargohingga yeta olmasman. U dunyoga umid bog'lab qilarman toqat, meni sendan kim ayirdiki? Jalolga. Sen emasmi? Sen-ku meni o'z uyimdan begona qilgan. Ukang sevgan qizni xotin qilib yashashga hech bo'lmasa, elib yurtdan uyalmading. Xalq ko'ziga qanday qarab yuribsan, uyat, uyat. Sendek aka bilan bir uyda emas, bir zamonda yashamoqdan namus qilaman. Nega bunday qilding? Nega? Javob ber, hozir javob ber. Qadaqni urib sindir. Nega mening yuragimni sug'urib olding? Jalol. O'zingni bos, mast bo'ldingmi? Nima gap o'zi? Ko'rgan odam nima deydi? Es xushingni yig'. Iskandar achiq-achiq yig'laydi. Men burgaga achiq qilib ko'rpa kuydirdim, pushaymonman. Endi naf yo'q. Qayga bosh uray, kimdan najot kutay? Kayf ichida o'zini tamoman yo'qotadi. Endi o'zing najot ber, tiz cho'kib yolvoradi.
meni kechir. Tanalarim bilan alamdan o'z yurtimga qaytaman, bas, meni olib ket. Jalol, tur o'rningdan. Odamlarga tomosha bo'lma, tur. Iskandar. Kemada bir joy topilar, o'rin bo'lmasa, it singari bir burchakda yotib ketaman, bu yerlarga tashlab qo'yma meni, jigarim. Jalol. Niyating haq bo'lsa, agar ertaga tongda mehmonxonaga kel. Faqat hushyor kel. Xayr. Iskandar. Uning so'zlarini eshitmaydi. Gapida davom etadi. Jalol chiqib ketadi. Vatan. Vatan, meni tuprog'ingdan benasib etma. Zarrin xatli sag'analar menga kerak emas. Oq marmardan pog'onalar menga kerak emas. Menga faqat bir quloch yer bersang kifoya. O'sha payt saodat kiradi. Iskandar. Iskandar birdan hushyor tortib, egnini tuzatib o'rnidan turadi. Menga nima bo'ldi? Mast bo'ldim. Jalol qani? Uzr. Ko'z yoshlarini artadi. Mana hushyorman. Kel saodat. Bir dam o'ltir. Stulni to'g'rilab joy ko'rsatadi. Kayfim oshibdi, bosh aylandi. O'zimni sal yo'qotib qo'ydim. Saodat, toliqibsan, uyinga bor. Biz ham ketamiz. Vaqt ham allamahal bo'ldi. Iskandar, shoshma, saodat. Saodat. Erta yana ertalabdan shahar aylanish, oqshom yo'lga chiqish kerak. Ancha charchadik. Xush qol. Iskandar. Mendan nega endi buncha qo'rqasan? Nahot shuncha dahshatliman. Bir nafas to'xta, balki qayta ko'rishmasmiz. Tasodifni ko'r, 43 yilda uchrashdiga. Saodat aytadi, ishonish qiyin. Iskandar. Bu holatga o'lgunimcha hayrat qilaman. Seni darrov tanimadim, deydi Saodat. Iskandar bo'lsa, avvalda men ham xayolimga keltirmadim. Ko'zim ojizroq, uzoq yerni ko'ra olmayman, lekin qandaydir sezgi meni yetakladi. Iliq hissiyot ergashtirib qo'ydi sizga. Izingizdan qolmay bozorga bordim. Saodat. Meni rosa qo'rqitding. Dastlab seni ayg'oqchi deb o'yladim, keyin tanib qolib yuragim bir shuvullab ketdi. Hali hanuz hayajondan titrayman. Iskandar. Gapir. To'yib tinglash. Ovozing hech o'zgarmagan. Qo'y Iskandar. Go'zal eding. So'zda davom etadi Iskandar. Juda sho'x eding. Ko'zlaringda bevafolik yo'q edi. Ammo meni yaxshi ko'rib yurib, akamga tegdi. Saodat, taqdir ekan biz yosh edik. Balog'atga ham yetmagandik. U ishq emas, bir havas edi. Iskandar, havas edi degin. Qani har bir sevgi ham o'sha havas kabi tiniq, beg'ubor bo'lsa. Esingdami? Qo'y eslama, dedi Saodat. Qo'rqitganmidi? Ha, qo'rqitgan. Sen jim tur, o'zim aytaman. Tegmaydigan bo'lsang so'yib ketaman degan. Sen shunda ham qo'rqmagansan. Keyin u nomard xila bilan seni qo'lga olmoqchi bo'ldi. Bir kun tunda derazangni chirtib chaqirdi. Iskandarman, bu yoqqa chiq, dedi og'zida.
Şunda kalbin kabutardik pıtırlap gitti. Sağıngendin beni. Şaşıp yugurup çıktın. Karanlıkta o huddu men bolup korundu. O gapırmay ima kılıp oşa darege biz uçraşıp duradigen avlakka yurdu. Sen işanıp arkasıdan gittin. Saadet nege onge işandin? Zorli kılgende nege meni çakırmadın? Yetip barardım. Saadet gapırmakçı boladı. Sen cim turgun, hammasını uzun bulaman. Keklik edin, muşuk bulup hamla kıldı o. Ablah seni tahkırladı. Endi men onu öldüraman. Qo'liga bo'shagan shishani olib jalol ketgan tomonga intildi. Endi mendan omon qolmaysan, Saodat qichqirdi. Yo'q, Iskandar uni quchoqlab oladi, yalinib ko'ksiga bosh qo'yadi. Ayb o'zimda, unda gunoh yo'q deydi. Iskandar, meni tutma. U o'lishi kerak, Saodat. Avval meni o'ldirunda. Uni yaxshi ko'rganman, Iskandar. Saodat. Ne kadar ali janobsan. O'shanda ham u nomardning aybini yashirding. Nomus kuchi to'yga rozi bo'lding bilaman. Hech vaqt uni sevmagansan. U bilan ketma, yonimda qol. Qariganda birga turaylik. O'sha yoshlik quvonchlarini eslab yuraylik. Sen yonimda bo'lsang olam gur kirar edi. Dilge kuvanç, hayatımge nur kirer edi kalgen 5 gün umurumuzda bir canu bir tan yaşar edik. Be vatange bolardin vatan. Yok deme. Kal. Songe kema. Üçüncü korunuş. İstanbul portu. Bir tomonda lotincha harf bilan peshtoqiga dengiz yo'llari deb yozilgan baland bino. Bir tomonda Sovet sayyoh kemasi Beruniy. Bizga kemaning bir qismi ko'rinadi. To'g'rida ko'm-ko'k Bosfor ko'rfazi. Kemalar. Mashtalarda turli mamlakatlarning turli rangdagi bayroqlari. Odamlar orasida bizga tanish sayyohlar ham har xil narsalar ko'tarib o'tadilar. Jalol bilan Saodat kiradi. Saodat. O'ylab sira o'y tubiga yeta olmayapman. Iskandarning hamma gapi agar rost bo'lsa, yurt oldida u gunohsiz. Jalol, men ishonaman. Saodat. Yoxsa nega vataniga qaytib bormadi? Jalol sinovchan tikilib. O'zing aytchi. Nega bormadi? Saodat. Nahot bunga siz u men sabab. Jalol. Rostini ayt, Iskandarda ko'ning bormadi? Saodat. Necha marta aytganmanki, u mahalda biz bola edik. Bolalarda ishq nima qilsin? Jalol, men ham shunday deb o'ylagandim. Saodat. Iskandar miyasiga bir narsani quyib olibdi. Go'yoki siz meni zo'rlab olgan emishsiz. Jalol. U astoydil sevgan ekan, endi tushundim. Bilmabman. Yo'q, to'g'rog'i pisand qilmabman. Ko'nglim sovib ketdi. Saodat. Mendanmi? Jalol, yo'q, o'zimdan. Iskandarning yuragini bilgan edim-ku, lekin seni ko'rganimda o'zini unutdim. Sendan boshqa hech narsani o'ylamay qo'ydim. Es xushimdan ayrildim. Saodat. Menchi to hanuz unutmayman. Quyosh chiqib go'dak havaslar tongi tuman kabi zimda tarqalib ketdi. Jalol.
O'sha tongi tuman boshqa odam boshida ketmas bulut o'chmas soya bo'lib qolibdi. Saodat u hali g'or bola edi, Jalol. O'sha g'or bola qora jarda bir kun menga tashlanib qoldi. O'shanda men Iskandarni rosa urgandim. Al-Qasos u kecha meni qonga beladi. Bu safar men yurak qonim bilan bo'yaldim. Yomon bo'ldim. Vijdonimdan yomon uyaldim. O'zimni ko'p so'kdim. Ko'ngil ko'yiga kirib jigarimni istirobga tashlab qo'yibman. Istirobki inson zoti chidashi qiyin. Saodat, demakki men gunohkorman. Sizni jigardan judo qilgan men emasmi? Senda gunoh yo'q. Aybdor menman. Saodat, rost gapiring, pushaymonmisiz? Jalol, nega endi? Saodat, Iskandarni ko'rgandan buyon boshqachasiz. Avzoyingiz o'zgardi, qoldi. Nega sizni yaxshi ko'rdim, yig'lashni boshlaydi. Peshonam qursin. Men dunyoga kelmay o'lay bu ko'rgulikka sababchiman. Pushaymonsiz bilib turibman. Sukut. Sizda bundoq holat sira bo'lmagan axir. Qiynalyapsiz. Buni sezib men qiynalyapman. Sayohatdan g'avg'o chiqib qarigan chog'da nahot shirin turmushimiz zahar bo'ladi. Menga bunday qarash qilmang, o'rganmaganman. Azob chekib yashasangiz? Yo'q. Bundan ko'ra men sababchi bo'lsam mayli, mendan ajraling. Jigaringiz mendan ko'ra azizroq. Jalol, bas qil. Qiynalyapman, rost. Ne qilay, jigarim ekan. Yuragimning bir parchasi yonib yotibdi, lekin xotin. Sen o'rtaga tarozi qo'yib, men azizmi, u azizmi deb so'roq qilma. Sen qismatim, u azobim. Shuni bilsang bas. Iskandarni urush qildi tirik xaroba. Xarobani tiklab bo'lmas. Urush bo'lmasa, balki u ham o'z baxtini topib ketardi. Asli uydan ketganida u yuragida kek mushtumdek qor edi go'yo. Umr yo'lida yumalata yumalata tog'dek qilibdi. Tog'dek qilib kek ostida o'zi qolibdi. Endi uning yurtga qaytib borishi qiyin. Saodat. Qaytishini xayolga ham keltira ko'rmang. Sharmandalik bo'ladi-ya. Dabdaba bilan allaqaysi yurtdan tuproq olib kelgansiz. Qancha marmar, oltin suvi hisoblaysizmi? Gap albatta pulda emas. Jalol, bas qil Saodat. Marmar toshni gapirasan. Ukam qaytganda yana shuncha pul sarflab to'y qilardim. U tosh bunda ko'kragiga uradi. Xarsang bo'lib cho'kib yotibdi. Saodat. O'ylaysizmi? Qahramon deb yurgan ukangiz qochoq chiqsa, siz kim degan odam bo'lasiz? Jalol. Nega qochoq? Saodat. Umri yurtdan qochib o'tganini qochoq demay nima deydi? Jalol. Yo'q. O qochoqmas. Qochoqlarni men ko'rganman. Urushdan qochib yillab somonxonalarda yashaganlar bor.
bilagiga o'q otganlar yo barmog'ini bolta bilan chopib buzib tashlaganlar bor. Men urushda düşman tanki bosib kelganda onajon deb qochib qolgan zotlarni ko'rdim. Ana ular qochoq, ular xoin. İskandar esa Saodat, xato qilmang, o'ylab ko'ring. Siz kim u kim? Dong'i ketgan qahramonsiz O'zbekistonda. Tanimagan bir odam yo'q. O'zingiz uchun siz jalolsiz, lekin yurtda Jalol Ahmedov bu obro'ni tushirmoqqa hech haqqingiz yo'q. Bular mening so'zlarim emas, o'z so'zlaringiz. Axir doim takrorlaysiz, men avval xalqni, keyin jigargo'shalarni o'ylayman deysiz. Jalol ikkilanib qoladi. Iskandarchi. Saodat. So'zi ta'sir qilganidan quvvatlanib, hujumni davom ettiradi. Iskandar ham xuddi shunaqa. U ham faqat el farzandi. U ham qahramon, vatan uchun qurbon bo'lgan tabarruk inson. Qishloq uning nomi bilan Iskandarobod. Maktab uning nomi bilan Ahmed Faxr. Qolaversa, nabirangiz bu yil maktabga o'sha nomi mashhur maktab ostonasiga qadam qo'ygan nabirangiz nomi Iskandar. Siz bir jigar go'shangizni go'rdan chiqarib, boshqalarni go'rga tiqib qo'ymoqchimisiz? Jalol uf tortadi. Xayolga cho'mib qoladi. Endi nima qilish kerak? Saodat. Nima qilardik? Iskandarni uchratmadik, ko'rmadik, tamam. Jalol. Yo'q. Bu endi mumkin emas. Uni ko'rdik-ku. Siz ko'rdingiz, Saodat. Gap nima bo'ldi? Xo'p, men ko'rdim. Boshqa kim ko'rdi? El yurt nafi uchun ba'zan yolg'on ham kerak. Sukut. Jalol chetga. Ikki o'tning orasida o'rtanar jonim. Ko'kragimni kuydiradi taqqan nishonim. Istirobda qoldim. Shunday lahzada inson bu dunyoga kelganiga bo'lar pushaymon. Saodatga. Men umrimni yashab bo'lgan odamman endi. Bolalarga mendan yolg'on meros qolsinmi? Farzandlarim meni yolg'on kafanga o'rab, soxta tobut bilan go'rga olib borsinmi? Bizni ko'mib ustimizdan tuproq tortishar, lekin axir haqiqatni ko'mib bo'lmaydi. U bamisli tovon teshar. Ming tuproq to'kma, bir kun kelib qayerdandir yorib chiqadi. Bor gapni men tirigimda aytishim kerak. Hech bo'lmasa go'rimda tinch yotishim kerak. Saodat. Siz bu gapni tilga olmang. Bu mumkin emas. Hech kim bunga yo'l qo'ymaydi. Men yo'l qo'ymayman. Marmar lavha mayli, maktab nomi ham mayli, mayli qishloq nomi bo'lsin, Darbadarobod. Obro'yingiz bir pul bo'lsin, mayliga, lekin bolalarning taqdirini o'ylamaysizmi? Bir o'g'lingiz ijroqimda ma'un, biri erta bir kun fan doktori bo'lib turibdi. Jalol. Ana endi o'z gapingni aytding, Saodat. El yurt deysan. Qishloq shoni shuhrati deysan. Asli senda o'z oilang ham, bola chaqang foydasidan o'zga maqsad yo'q. Bo'lmagan ham. Saodat. Bu oila sizniki yo begonamisiz? Men ne desam avval boshda sizni o'ylayman.
Bu obro'ni siz tomchilab yiqqansiz axir. Endi uni paqir bilan to'kmoqchimisiz? Jalol. Men bu kecha bir lahza ham uxlaganim yo'q. İskandarning uzoq yillar chekkan dardini bir kechada yuragimdan kechirdim bugun. Bu yerda men o'lib ketgan ukam bilan emas, o'lib ketgan vijdon bilan uchrashib qoldim. Sen bilmaysan, ancha muncha gunohlarim bor. Saodat. Yana qanday gunoh? Jalol. Eshit. Aytib beraman. Sukut. Bu voqea 17 yil ilgari bo'lgan. Endigina rais bo'lib saylangan edim. Erta bahor bir kun obkom vakili kelib bir piyola choy ustida gap ochib qoldi. Biz maslahat qildik dedi. Oblastimizda sizning kolxoz mash'al bo'lib turishi kerak. Qurultoyga siz borasiz, nutq gapirasiz. Nega dedim? Qo'shni kolxoz hamma jihatdan oldin-ku. U yo'q dedi. Hamma jihatni o'ylamoqni bizga qo'ying. Siz munosibsiz. Qahramonning akasisiz. Tabiat sizga ko'p xislatlar berib qo'ygan. Ko'rsatkich bo'lsa, ko'rsatkichni biz to'g'rilaymiz. Yordam beramiz. Bo'shlik qildim, ko'ndim. Shundan boshlanib ketdi. Saodat qo'rqib atrofga qaraydi. Gapirmang. Shorim qursin. Sizga nima bo'ldi? Bilasizmi qayerdasiz? Jalol. Yaxshi bilaman. Sen ham shuni bilib qo'y. Biz yod bilmasin deb aybimizni yopa-yopa ko'p yutqizganmiz. Men ahd qildim. Ahd qildim. Yurtga qaytgach birinchi ishim Markazkomga borib hamma gapni aytaman. Bu unvonu nishonlarim, shonu shuhratim bari soxta deb aytaman. Ne bo'lsa bo'lsin. 17 yil ich etimni kemirib yotgan istirobdan qutulaman. Saodat bekor aytibsiz. Esingizni yig'ib oling, shuncha obro'ga, shuncha hurmat e'tiborga shukr qilmasdan bu tuzliqqa tupurish qo'ying gapirmay. Jalol. Men tuzliqqa o'sha vaqtda tupurgan edim. Endi uni toza qilib ketishim kerak. Toza qilib ketishim kerak. Saodat. Og'ir bo'ling. Har qanday rost degulik emas. Jalol. Yo'q, Saodat, bu dunyoda odamzod uchun haqiqatdan muqaddasroq hech narsa yo'qdir. Xudparastlik, nomardlikning har daqiqasi haqiqatning yuragiga otilgan o'qdir. Bas dabdaba bilan kechgan umr endi tamom, tamom. Endi soxta shuhrat men uchun harom. Shuni o'ylab ko'nglim ravshan bo'lib turibdi. Yurak ozod bo'lgan qushdek uchib yuribdi. Ko'r ko'zimni ochib qo'ydi ushbu jahannam. Vatanim bor, baxtim butun. Menga nima kam? Yo'q, men yana shon orzusin dilga solibman. Hay'atlarda o'ltirishni istab qolibman. Oqibatda nima bo'ldi? Osmonga qarab varanglatib kimdir otgan mushak men bo'ldim. Ayyom kuni dumchasiga ofarin degan shior bog'lab uchirilgan pufak men bo'ldim. Shamollarda darillagan, ipi uzilib endi yerga tushayotgan o'sha varrak men bo'ldim. Saodat. Qo'rqing, qo'rqing. Jalol. E'tiqodi sust odam qo'rqsin. Meni qo'rqadigan joyim yo'q. Sukut. Iskandarning istirobi menga ham ko'shdi.
Lekin qancha urinmayin, uning o'rniga men o'zimni lahza qo'yib ko'ra olmadim. To'qlik qadrin bilmas kishi gado bo'lmasdan, vatan qadrin bilmas kishi judo bo'lmasdan. İskandarga bosh egib, bor yurtinga dedim. Mana o'zim yurtga boshni egib boraman. Kechir. Vatan. Kechir, shuhrat parast ekanman, kechir. İskandar oq. Men oldingda yuzib qoraman. G'arib yurtda u xoinmas, inondim, bildim, men bag'ringda yashab turib nonko'rlik qildim. Saodat. Yo'q, gapirmang. So'zingizni shamollar olsin. Ko'rganimiz tush, dahshatli tush bo'lib qolsin. Yolvoraman, tiz cho'kaman. Bu gapdan qayting, Iskandarni ko'rmadim deng. O'lgan deng, ayting. Jaloljim, nega jimsiz? So'zingizdan jonim titroqda. Fosh qilsangiz yurolmaymiz axir qishloqda. Ta'nalardan yuragimiz ado bo'ladi. Iskandarning azoblari halvo bo'ladi. Nega jimsiz? Ko'zdan oqqan yoshginam bilan, yillar g'ami oqartirgan boshginam bilan egilaymi? Oyog'ingiz o'paymi? Iskandar qo'lida tugun bilan paypaslanib kirib keladi va quloq solib turadi. Saodat gapida davom etadi. Qo'ying, shundoq qilmang. Mayli, mening bag'rimni o'ying, lekin sizdan farzandlarga jafo qolmasin. Isnod degan bir umrlik balo qolmasin. Yalinaman, yolvoraman. Iskandar. Sen mi Saodat? Nega endi yig'layapsan, bu nechuk holat? Yig'i senga yarashmaydi. Boshingni ko'tar. Dunyo o'zi aldoqchi, qo'y. Hammasi o'tar. Sen vatanga qaytayapsan, yo'ling. Yo'ling bo'lsin oq. Saodat Iskandarga g'azab bilan. Yana paydo bo'ldingmi sen battol shumoyoq? Hammasiga sen sababchi. Nega olmading? Nega paydo bo'lding? Beiz g'oyib bo'lmading. O'zing kabi bizni baxtiqaro qilding-ku, yurtimizda, yurtimizdan judo qilding-ku. Jalol Saodatga. Ovozingni o'chir. Ovozingni o'chir, hozir bo'g'ib tashlayman. Saodat. Mayli bo'g'ing. Ko'zlarimni o'ying, roziman. Begona yurt mozorga qo'ying, roziman. O'lgan yaxshi, yashagandan ko'ra sharmisor. Iskandar. Qo'y Saodat. Bunday so'zni tilingga olma. Men o'lganman. Yer yuzida yo'qman, qiynalma. O'ylaginki, biz bu yorug' dunyoda emas, osmonlarda bir daqiqa bo'ldik ham nafas. Biz yo'q, yurak ruhlarimiz qildi muloqot. Jalolga. Saodating gavharing. Qil uni ehtiyot. Buni senga aytayapman. Jalol. Iskandar hayot. Tamam. Buni odamlarga aytib bo'lganman. Saodat, dahshat. Iskandarga qarab. Endi bir sen emas, men ham o'lganman. Yo'q, bormayman yurtga. Tavqi la'natni osib bormayman. Saodat, sen buni hatto qilmagin xayol. G'ariblikni dushmanga ham ravo ko'rmasdim. Ixtiyorim bo'lsa bunda bir zum turmasdim. Bilarmisan nechun qilar nay dardli navo?
qamishzordan ayrildim deb u dod etarmish. Chamanlarda, bog'larda ham faryod etarmish. Men to'qay emas. Jannatimdan bo'ldim kuchido. Jalolga. Esingdami Jalol? Eski guzarda bir chol devonavash o'ltirardi. Egni turfa hol, ko'zi ko'rmas edi, bizlar kulib o'tardik, do'ppisiga chaqamas tosh tashlab ketardik. Gohi diman haddan ortiq ezganida g'am. Qani edi o'z yurtimda o'sha chol bo'lsam. Gado emas, podsho sezar edim o'zimni. Yuragimni quvonchlarga to'ldirar edim. Do'ppimga tosh solib emas, tepib o'ynashsa bolalarni duo qilib o'ltirar edim. Jalol, yurtingga qayt. Endi senga monelik yo'q hech. Iskandar. Jon deb borar edim, uchar edim, lekin kech. Umr guli ketdi, cho'pdek ustixon qoldi. Endi faqat o'lim degan bir imkon qoldi. Vatanimga ne yuz bilan, ne deb qaytaman. Jalol, seni ko'rdim. Onamizga qanday aytaman? Iskandar, ayta ko'rma. Ayta ko'rma, yolvoraman, onam bilmasin. Jarohati yangi bo'lib faryod qilmasin. Tugun uzatadi. O'zimdan deb shu sovg'ani unga olib bor. Endi onam didorini ko'rmog'im dushvor. Tirik yurib dargohida bo'la olmadim, farzand bo'lib xizmatini qila olmadim. Unga atab 2-3 xil kiyimlar oldim. Bir kuniga yaratar deb buyumlar oldim. Ehtiyotga jamg'arganman. Shuni olib bor. Soqqa boshman. Kunim yaqin, menga ne darkor? Jalol. Onamizga bo'z ko'ylak va doka ro'moldan o'zga narsa darkor emas. Chiqar xayoldan. Unga sovg'ang emas, o'zing keraksan axir. Iskandar, yalinaman. Ol, bunchalar bo'lma toshbag'ir. Jalol, nasib etsa bir kun o'zing olib borasan. Iskandar, qat'iy. Ol. Jalol, bas. Jindik mehrimni ham yerga qorasan. Takror deyman. Buyiminga onang zor emas. Toshbag'ir kim? Senmi, menmi? O'yla bir nafas. Uzoq 40 yil sen onani qidirganing yo'q. Men boraman deb tirikman deb bildirganing yo'q. Biznes degan girdibotning domida yurding. Kuch borida boylikka mast. Ayshingni surding. Endi qarib kuchdan qolib, baridan ayru, bu olamning havaslari bo'lganda abas, mehru saho kasb etibsan. Hayot o'zi shu kambag'aldek saxiy yorug' dunyoda bo'lmas. Achchiq gaplar aytdim, garchi har bir so'zim o'q. Jarohatingga tuz sepish niyatimda yo'q. Senga boqib vijdonimni o'ylayotirman. Men ham senga vijdon bo'lib so'ylayotirman. Rost ayt, agar uchrashtirsa tasodif holat, sen onangni tanirmiding? Eslaysam? Ayt. Iskandar, aka meni ado qilding, urding beshavqat. Tani boshqa dard bilmaydi. Bu chin haqiqat.
Ha men xuddi ormonzorda adashib qolib, ona bo'ri emchagini so'rgan bolaman. Shu ormonda umrim o'tdi. Shunda qolaman. Lekin menga qattiq tegding. Xayrlashar choq. Endi bitta voqeani esga solaman. Bu hech kimga aytilmagan sir edi alhol. Saodat, kel. Yig'ingni qo'y, sen ham quloq sol. Yig'lab o'tirgan Saodat beri keladi. Robba rosa 19 yil bo'ldi o'shanga. Jalolga. O paytda sen rais emas, brigadir eding. Yodingdami Marokashlik 3 mehmonga o'z dalangni ko'rsatganding? Jalol. Ha, esimda. Paxtachilar edi. Iskandar. Balli. Ular o'sha kuni yotib qoldi. Jalol. Ha, avgust edi. Kolxoz bog'iga joy qilgandik. Iskandar. Ha. Sen endi yaxshilab esla. O'shalarning biri edi Ibn Mutavakkil. Jalol. Bo'ldi, bo'ldi. U sen eding. Endi esladim, nahotki. Nahotki sen. Saodat chetga qarab. Men axir osh damlagandim. Qandoq uni tanimadim, nega sezmadim? U shiponda imo bilan suv so'raganda men kosada suv keltirib berdim. U olib mendan ko'zini sira uzmay. Ko'zini uzmay sipqirgandi. U ko'zlarda dard bor edi, mehr bor edi. Quvonch bilan g'am aralash sehr bor edi. U dam seni bilganim yo'q, qanday bilardim? Taniganda bilganda ham nima qilardim? Eyvoh! Seni men shu holga solib qo'ydim. Yuragingni, vataningni olib qo'ydim. Iskandar. O'sha kun men xuddi tushda ko'rgandek ko'rdim. Birga yong'oq o'ynab yurgan o'rtoqlarimni. Oqshom kolxoz klubida uchrashuv bo'ldi. Men hayratdan odamlarga termular edim. U amakim, u opam, u bolalik do'stim. Kampirlarning orasidan ko'zim javdirab men onamni izlar edim. Topa olmasdim. Tirik bormi yo o'lganmi bila olmasdim. Bir o'yladim, shatta tursam, qichqirib aytsam, ey siz jigar go'shalarim, qadrdonlarim, jondoshlarim, men Marokash fuqarosi emas, o'zingizning Iskandarman, tirikman desam. Ana unda tomoshayu qiychuvni ko'ring. Bazor tilni tishlagancha o'ldirardim. Jalol, nega? Nega o'zingni tanitmading, Iskandar? Qandoq tanitay? Xiyonatsiz ekanimni isboti qani? Bir yarim yil Rurning qaro shaxtalarida it azobini chekkanimga qog'ozim bormi? Yo fashistning soqchisini o'ldirganimda undan tilxat olganmidim? Meni chalajon o'rmonzorda topib olgan nemis kampir ham hujjat yozib barmoq bosib bermagandi-ku. Kim ishonar edi menga? Kim bo'lar edim? E'zoz bilan el yelkada ko'tarib borib qabristonga eltib qo'ygan o'lik ertasi marakaga salom berib kirib kelsa, ya? Tasavvur qil, qandoq holga tushar xaloyiq. Tishni tishga qo'ydim. Yig'in tamom bo'ldi-yu, biz shiyponga borib yotdik. Eyvoh, o'sha tun lazzati bir jahon edi. Dardi bir jahon.
lazzati bir jahon, dardi bir jahon. O'lgunimcha xayolimdan nari ketmaydi. Sukut. Oydin kecha edi. Xushbo'y dalaning isi dimog'imni erkalardi. Men ko'z yummasdan yulduzlarga qarab yotdim. Shashqator yoshim sahargacha yuzlarimdan oqib yostiqqa toma berdi. Toma berdi, jiqqa xol qildi. Tongga yaqin asta turdim. Hamma uyquda, qorovul ham uxlar edi. Bog' eshigidan katta yo'lga chiqdim. Tanish o'sha yo'l bilan hovlimizga qarab yurdim. Oyoq yalayman. Bu dunyoni unutganman bolaga o'xshab. Yuguraman, entikaman, oyoq ustimda go'daklikdan tanish yumshoq va iliq tuproq. Bir yayrayman, bir yig'layman, o'krab yig'layman. Saodat. Ey falak. Bu ne istirob? Chidab bo'lmas hech. Iskandar. Tor ko'chaga burildim u, nim qorong'uda tanish tutni ko'rdim. Ichim o'rtanib ketdi. O'sha ariq, o'sha devor, o'sha darvoza. Xuddi meni kutgan kabi qiya ochilgan. Qanday mardlik. Qanday jur'at keldi bilmayman. Men hovliga kirdim. Ana u bir tup o'rik. Ana o'sha tandir. Onam bir zamonlarda non yopganda menga atab kulcha qilardi. Eski ayvon. Astigina bordim u ko'rdim. Onagin ham sokingina uxlab yotdi. Oy nurlari oppoq soch kipriklarida aks etardi. Ko'zlarimni qoplab kelgan yosh nogoh uning ruxsorini to'sdi. Ona o'g'ling shundoq yoningda turib. Erkalanib sinanga bosh qo'ya olmaydi. Bola bo'lib hidlaringga to'ya olmaydi. O'sha lahza ona bilan farzand orasi naqadar yaqin edi. Naqadar uzoq. Qoshida men uzoq-uzoq o'ltirardim. Lekin qo'rqar edim. Onam uyg'onib qolsa, meni olam bilmasa ham u bilar edi. Bolajon deb quchoqiga joq. Sukut. Tong otmasdan hali ko'kning zuhrosi so'nmay, quyosh ham ilk nurlarini sochmasdan burun yana o'sha tanish tuproq ko'chani bosib ortga qaytdim. Bir payt boqsam, guzar tomonda o't sho'lasi ko'rindi-yu, u yonga yurdim. Eski guzar endi katta sayxon bo'lib o'rtasida ulkan haykal, soldat haykali mangu olov kosasini ushlab turibdi. Yaqin bordim. Marmar lavha. O't shu'lasida porlab turar zarrin xatlar yozilgan nomlar. Mirkomilov, Abdullayev, Sobirov, Sherov, bari mening tengqurlarim, og'aynilarim, ular bilan biz ikkita eski do'ppining orasiga paxta tiqib top deb aytardik.
anavını çatak derdik. Bunu pakana Mirza Halil gırram edi. Falak gardışı 42 ta boz bolanın şirin canını 42 tup atır gülge aylandırdı. Nari bardım. Allah'a da tiklengen kabır. Boy baravar marvar lavha. Başıda yıldız. Kim iken deyip kızıktı mı okudum. Hayhat. Hayhat dünya. Senin bundak işlerin vardır. Kabristan'a birav yarı, birav farzandı, birav ata. Anasını yokla barat menç. O gün ne söz bilen bayan etey ki, oz kabrımın tepesi de özüm turardım. Derdim falak, nege meni şu halge saldın? Haddu payan var mı, alam, dardu sabrımge? Özüm trik mazar bolup kilip turupman menge nasip etmegen şu soğuk kabrimge. Saadet yığılıp nari getedi. Şu payet kema tamandan kara közüm koşuğu yengireydi. Celal Saadet İskender kema tamange kara gençe uzak cüm kalışadı. Koşuk başlanadı. Koşuk bolunadı. Avaz. Dikkat. Beruni teplahudunun barca sayıqlara dikkat ege. Bugün kemada Uzbekistan kunu elan kılınadı. Barca kardeş respublikalarının vakilleri bugün Uzbekistan mehmanları boladılar. Keç saat 9'da tamaşa zalıda toplanışıngizni soraymız. Uzbek sayıqları iştirakıda konsert boladı. Dikkat, dikkat. Teplahod jo'nashiga 15 minut vaqt qoldi. Teplahodga chiqishingizni so'raymiz. Bugungi kechki tadbirimiz mutasaddisi Jalol Ahmedov. 17-chi kupega zudlik bilan yetib keling. Diqqat. Diqqat. Jalol. Nasib qilsa ko'risharmiz, xayr Iskandar. Endi yurtga yashirinmas. O'zing bo'lib bor. 60 hali o'ta ketgan qarilik emas. Ko'zlaringni davolaymiz, hali yashaysan. Iskandar, umr o'tdi. Jalol, balki inson umrida agar bir kun muddat qolgan bo'lsa, o'sha muddatni poklanishga sarf etmoq kerak. Ha, shunda nopok o'tgan butun umr bir tush bo'lar u. O'sha bir kun hayot bo'lar. Chinakam hayot. Boshqa gapim yo'q, Iskandar. Omon bo'l. Iskandar, xayr. Xayr, Jalol. Jalol ketadi. Saodat keladi. Saodat. Iskandar, sen meni kechir, gunohim buyuk. Yoshlik qildim, xato qildim. Pok yuragingga ishq solibman. Yo'q, dahshatli qarmoq solibman. Qarmoq bilan yuragingni yulib olibman. Taqdiringga zavol bo'ldi. Bir yengiltak qiz, endi bildim. Haqiqat bir yuksak tog' ekan. Undan ko'zni yumish mumkin, ters qarash mumkin, ammo tuproq bilan ko'mish beimkon ekan. Endi senga so'nggi so'zim. So'nggi so'zim vataningga qayt. O'tgan ishlar o'tdi, endi qolgan umrni yolg'on bilan emas, halol va pok yashaylik. Iskandar, Saodat, men umrim borki sendan roziman, minnatdorman. Bu qabohat to'la dunyoda sening yoding pokizalik timsoli bo'lib, shu'la bo'lib hayotimni yoritib turdi. Şu nur hakkı minnatdorman. Bar bol, aman bol. Sağ bol. Teplahot gudokçaladı. Saadet.
Ko'rishguncha xayr, Iskandar. Saodat oq yo'l. Oq yo'l. Saodat ketadi. Iskandar sohilda yolg'iz. Ana. Kema. Vataningning bitta bo'lagi. Vatan. Vatanim buncha yaqin, buncha uzoqsan. O'rtamizda 2 qadam masofa, xolos. 2 qadam qo'ysam tamam. Quchog'ingdaman. Ammo o'sha 2 qadam 2 dunyoning orizcha yo'ldir. Go'yo tug'ilmoq. O'lmoq. Sanalari orasida turgan chiziqcha. Ana. Kema yo'lga chiqdi. Endi u mendan beg'ubor, u yillarimdek uzoqlashadi. Birdam to'xta. Bolaligim, moviy bahorim. G'urbat yurtga tashlab ketma meni. Diyorim. Uzoqlashma. Uzoqlashma, ko'z oldimda turgin. Sen bu ojiz didamga nur bergin bir nafas. Sening bilan eng baxtiyor onim ketmoqda. Qurib qolgan vujudimdan jonim ketmoqda. Yurtim kemam to'lqinlarning ustida qalqib girdoblarga ko'krak urib ketib Yo'q, u oftob menga tunni qoldirib, balqib yorug' yulduz maskaniga yetib boradir. Endi menga shab-i hijron falakda tanho sargardon bir yulduz kabi mo'ltirash qoldi. Har yil bir bor bandargohga kelib, umidvor sayyohlarda bir kaft tilash qoldi. Xayr vatan, xayr onajon. Keyin dengizga qarab sekin tiz cho'kadi. Bolangni kechir. Ayriliqda o'lib ketsam mendan rozi bo'l. Yig'laydi. Qani edi? Nasib bo'lib bag'ringda olsam, bu dunyodan hech bearmon ketgan bo'lardim. Go'yo ona quchog'ida uxlagan bola tuprog'ingda erkalanib yotgan bo'lardim. Sukut. Quyosh botib ketdi. Kemalar ko'zdan Ana ko'kka birin-ketin chiqdi yulduzlar. Yulduz, yulduz yoshlar to'kib mening holimga, ko'ngildagi faryodimga falak ham bo'zlar. Ey qorong'u falak, endi sen bag'ringni och. Yerda mening makonim yo'q. Olib kafan qilib botayotgan quyosh nuridan yulduzlarning vataniga dafn et meni. Abadiyat makoniga meni olib ket. Sog'inch nomli yulduz bo'lib suzib yuray.
insonlarga bevatanlik dardini so'zlab yuragimdek simob bo'lib qalqib turayin. Yulduzlardan yulduz bo'lib ko'rinsa zamin, mehr tilay va osoyish tilay har zamon. Qayda ado bo'lsa mening notavon jismim, ruhim aytar: ona yurtim sen bo'lgin.